1-iyun Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. U har yili butun dunyoda katta bayram sifatida nishonlanadi. Ko'rsatuvimizni bugungi sonida yosh bo'lishiga qaramasdan o'z kuchi va iqtidori bilan katta natijalarga erishgan bolalar bilan tanishamiz. Siz eng qiziqarli faktlar va yetti uxlab tushingizga kirmagan ma'lumotlarni yetkazuvchi xuddi shunday kanaldasiz. Meni ismim Mahmud, boshladik. Bema'ni behayo narsa ko'rishni kamaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Vaqtini zoya ketkazmay to'xta. Xuddi shunday, xuddi shunday. Top million ma'lumotlar. Xuddi shunday, xuddi shunday. 5-o'rin. Darcy Lynn Farmer. Holati $6 million. 17 yosh bo'lishiga qaramasdan shuncha boylik orttira olgan amerikalik Darcy qo'g'irchoq o'ynatish kabi o'zining noyob qobiliyati bilan dunyo tan olgan iqtidorli bolalardan biridir. Aynan dunyo tan olgan deyishimizga sabab, u mashhur America's Got Talent shousining 12-mavsumi g'olibi hisoblanadi. Bundan tashqari, u xonanda sifatida ham o'ziga xos ovozi bilan muxlislar ko'nglidan joy olgan. 4-o'rin. Aubrey Anderson Emmons. Holati $8 million. 15 yoshli yana bir amerikalik qahramonimizning asosiy boylik manbai bu aktrisalik. U ko'proq amerikancha oila serialidagi Lily Tucker Pritchett roli orqali tomoshabinlar ko'nglidan joy olgan. Aubrey aktrisalik bilan cheklanib qolmay, katta auditoriyaga ega bo'lgan shaxsiy YouTube kanalini ham yuritadi. 3-o'rin. Ethan Gamer. Holati $9 million. 16 yoshli britaniyalik Ethan Gamer TV YouTube kanali orqali dunyodagi eng boy bolalarning 3-o'rnini egallab turibdi. O'z kanalida u muntazam ravishda bolalar uchun mo'ljallangan Minecraft, Plants vs Zombies, Red Ball 4 va bir qator Roblox o'yinlarining videosini joylashtiradi. Ba'zi heyterlarning tanqidiga qarshi uning kanali ota-onasining kuzatuvi ostida yuritiladi va hatto oddiy izohlarga ham Ethan ota-onasining roziligidan so'ng javob qaytaradi. 2-o'rin. Anastasiya Radzinskaya. Holati $20 million. Like Nastya Vlog YouTube kanallari bilan butun dunyo bolajonlarining sevimli yulduziga aylangan rossiyalik Nastya endigina 8 yoshga to'lgan bo'lsa-da, allaqachon $20 million orttirishga ulgurgan. Uning rang-barang videolari bolalarni darhol o'ziga bog'lab qo'ygani uchun ham Nastyaning ushbu kanali YouTube'dagi eng ko'p kuzatiladigan kanallarning 4-pog'onasida turadi. 1-o'rin. Ryan Kaji. Holati $35 million. 11 yoshli Ryan ham YouTube platformasida mashhurlikka erishgan bolalar ro'yxatining cho'qqisida turadi. Ryan's World nomli kanalda uning ilk videosi 2015-yil Ryan 4 yoshligida joylangan. Keyinchalik 2018-yilda uning shaxsiy o'yinchoqlar brendiga asos solingan. Ma'lumot uchun, Ryan's World kanalidagi obunachilar soni 32 milliondan ziyod. Bola moliyaviy holati bilan emas, balki samimiyligi bilan boladir. O'zi umuman olganda bolalar bu hayotimiz davomchilari va kelajagimiz egalaridir. Ularni har tomonlama asrab-avaylab voyaga yetkazish har bir ota-onaning muqaddas burchi hisoblanadi. Fursatdan foydalanib butun jamoamiz nomidan barcha yurtimizni bolalarini bugungi bayram bilan tabriklab qolamiz. Siz bilan samimiy Kamina Mahmud bo'ldi. Ko'rishguncha xayr. Hey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi hamma. Faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shunaqasi bitta o'xshashi esa davom. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna, like va komment ayamagin so'ra.